Obunachilar, xudo xohlasa, 5 xil rangda кухонный уголок larimizda siz obunachilarga обзор ini qilib beramiz albatta. Ko'raveringlar. 1, 2, 3, 4, 5 xil rangda, xudo xohlasa. Размер i ham 250 ga 170. Materiallarni ham ko'ravering, xudo xohlasa, qimmat terlatmaydigan zo'r materiallardan albatta. Mana yostiqchalari ham bor, 5 tadan kombinatsiya qilingan. Ichlari ham laminatdan, aziz obunachilarimiz, ko'raveringlar mana. Ichlari ham odamni bemalol ko'taradi. Banka terasiz, nima tersangiz ham ko'taradigan zo'ridan bo'ladi. Pamperslar albatta, ko'raveringlar. Pampersdan размер i ham katta. Xohlovchilar uchun xontaxtasi bilan qo'shib beramiz, xohlovchilar uchun shunday beraveramiz. Kimga qanaqa rangi kerak bo'lsa, kommentga yozib qo'yinglar. Butun O'zbekiston bo'ylab kelishgan holatda доставка larni qilib beramiz. Hozirdan bittadan layk turib qo'yish esdan chiqmasin, xudo xohlasa. Ko'raveringlar mana. Och серый, mana osmon rangidan, xudo xohlasa, mana bu tomonda ko'k rangidan. Mana bu tomonda stollarimiz ham kattadan, mana pastlarida setkalari ham bor. Ikkita mana tumbasi ham katta, ikki kishi o'tirsa ham bemalol bo'laveradi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ta, 8 ta, 9 ta odam bemalol sig'averadi. Korishnoyi ham bor. Kimga yoqqan bo'lsa, bittadan layk turib qo'yib, kimga necha размер kerak bo'lsa ham tayyorlab beraveramiz. Xudo xohlasa, sog' bo'lasizlar.